o'yinlarni maza qilib o'ynaydigan kuchli kompyuter sborka yig'amiz. Bu kompyuter sborkani yig'ish uchun bizga kerak bo'ladi protsessor Ryzen 7 9800X3D materinskiy plata, Asus'dan ROG Crosshair X870G Apex 216 общий hisobda 32 GB 6400 MHz operativ xotira, SSD NVMe 990 Pro Samsung brendidan 1 TB esa protsessorimizni sovish uchun bo'lsa 360 tali Thermalright brendidan vodяной охлаждение, ya'ni suvli sovutish tizimi. Bu qurilmalarimizni hammasiga tok yetkazib berish uchun, ya'ni tok bilan ta'minlash uchun Thermalright brendidan 850 vatli blok pitaniya. Video kartasiga keladigan bo'lsa, Asus'dan RTX 5070 12 GB video karta qo'yamiz. Keysimiz keladigan bo'lsa, Jungle Leopard brendidan akvarium keysga bu sborkamizni yig'amiz. Keys sborkamiz tayyor bo'ldi. Har doimgidek kabel menejmentga alohida e'tibor qaratildi. Keys sborkamizning umumiy narxi 33.500.000 so'mga tushdi. Sizlarga ham shunaqa o'yin uchun yoki boshqa soha uchun yaxshi kompyuter sborkalar kerak bo'lsa, bemalol Komping.uzga murojaat qilsanglar bo'ladi.